Assalomu alaykum aziz obunachilar, sizlarni yana bir bora ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Sizlarga kunning yangiliklarini yetkazishda davom etamiz do'stlar. Bizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying va ushbu xabarni yaqinlarga tashlab qo'ying. Demak do'stlar, yer mulk solig'ini to'lashda endilikda o'zgartirishlar kiritildi. Har yilni eslatib o'tamiz, har yilning boshida va ikkinchi chorakligida yer mulk soliqlari to'lanib borar edi. Endilikda hozirda yer mulk soliqlarini to'lashda sustkashliklarga duch kelayotganligi sababli soliq qo'mitasi tomonidan endilikda har bir kechikib to'langan kun uchun komissiya penya deydi. O'sha penya minishi joriy qilinibdi. Shunday ekan do'stlar, ortiqcha pul to'lamaslikni xohlasangiz, o'sha belgilangan me'yorda, belgilangan kunda, vaqtda soliqlarni o'z vaqtida to'lab qo'ysangiz, albatta ortiqcha xarajatlar qilmaysiz do'stlar. Bu yangilikni o'sha yer mulk solig'ini to'lamay yurgan tanishlarga tashlab qo'yasizlar. Balki mesidan chiqqan bo'lishi mumkindir. Shuning uchun ehtiyot bo'lasizlar, boxabar bo'lib turasizlar. Bizni kuzatishda davom eting. Yangi yangiliklarni sizlarga ulashishda davom etamiz. Sizlar bilan Jamila Og'abek Otajonov bo'ldi. O'zingizni asrang. Biz hali yana ko'rishamiz. Omon bo'ling.